Yordam beringlar. Kim bor? Yordam beringlar. Farzandim o'lib qoladi, hozir yordam Sekinroq, bering. sekinroq. Kim Manimcha bor? baqir chaqir qilasiz. Siz bolangizdan boshqa kasal yo'qmi sizda? Hozir qizim o'lib qoladi. Shuna qizimga qarang. Yo, oldin Iltimos. to'lov qiling, keyin qaraymiz. Hozir pulim qolib ketgan. Telefonim bor. Telefonimni залог ga qo'yib Sizdaqalar ketaman. Ko'p cho'rinib yotgansizlar, qarang, oxirida ehson qilib yuboringlar deb ketaverasizlar. Ana kassa borib to'lov qiling oldin. To'lov qilaman, domla. Seni Dunyo shunchalar qimmatmi, shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'matmi, yo'qmi inson qiymat? Dunyo Bolam, meni kechir. Kambag'alligim uchun meni kechir, bolam. Yo'qmi inson qiymat? O'ylab qolaman o'tkinchi olam, mol dunyo Voy, assalomu alaykum. Nima bo'ldi bu qizchaga? Vaalaykum assalom. Mandan bular kelishaydi, bularga qaramaysizlarmi? Yo'q, bular oldin kassaga to'lov qilishlari kerak. Bu yerda yangimisan deyman. Bularga qarab muomala qilasizlarmi tashqi ko'rinishiga qarab? Sotuvda badan, tavba qil, qo'rq Olloh taftidan. Bu pul inson qadridan ustun emas, tushundingmi? Do'stim, mana pulni oling. Yo'q, yo'q, kerak emas, aka. Pul qo'lni kiri. Bugun menda bor, ertaga sizda ham bo'ladi. Lekin sizni hozirgi holatingiz bir kun kelib menda ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun hozir buni olib, yaxshi kuningizga ishlating. Texno City firmasi nomidan sizga ehson bu. Chin yurakdan. Rahmat. San bugundan boshlab ishdan bo'shading, tushundingmi? Sanda kerak joyi yo'q bo'ldi. Men bu xo'jayin ukasi bo'laman. Hayvon, yo shunchalar qimmatmi, shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'matmi, yo'qmi inson qiymat? Dunyo shunchalar qimmatmi, shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'matmi, yo'qmi inson qiymat? Tan olaman, ko'p narsa bog'liq pulga, suzmayman mayli qarshi oqimga. Kechib ketdi bir chaqa deb og'ir botdi tilga bor bog'liq narsalar.